Bir kuni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamga xabar kelib qoldi. Suyukli va mehribon qizingiz Fatima kasal bo'lib qoldilar. Sizni chaqiryaptilar dedi. Rasulimiz aleyhissalatu vesselamda bilasizlarki dunyodagi eng rahmdil zot edilar. Qizlarini juda ham yaxshi ko'rardilar. Fatima kasal bo'libdimi? Tezda borib ko'ray dedilar. Shoshildilar qizi qoshiga. Fatimaning uylariga borib eshikni taqillatdilar. Bu yerda ham yuksak islom madaniyatini ko'rsatdilar. Holbuki qizi edi, kirib ketsa bo'lardi, lekin Rasulimiz doimo shoshilmaydigan mulohaza qilib bizlarga o'z sunnatini qoldirib ketadigan zot edilar. Qizi xonadoniga kelganda ham madaniyat ila eshikni taqillatdilar. Ijozat so'radilar. Ichkaridan Fatima onamiz kim u dedilar. Men Muhammad sallallohu alayhi va sallam bo'laman, qizim kirishga ijozat berasizmi dedilar. Qizining qoshiga kirishga ijozat so'rayaptilar. İçkeri turgan Fatima anamız hazır atacan başkini kütüb dursunlar dedi. Resulümüz aleyhissalatü vesselam kütüb durdular. Bu ham İslam'ın medeniyeti idi. İslam'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleri de birer bir hanedanga varılgende üç maratabı takkilletiledi. Üçüncüsü de ruhsat bulmasa kayıtıp getiledi. Ve her takkilletiş arası da çakırlıyatken adamda birer nerse bilen hususen namaz, gusül, taharet gibi ibadet bilen meşgul bulayatken bulsa bir az mana şunu ada kılıp alışlığı imkaniyet verildi. Toxtamasdan taqqillatib bezovta qilishlik İslam madaniyatida yok. Rasulimiz bir az kütüb durdular da ikinci marta taqqillatdılar. Yana içkerden kim dediler? Men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bo'laman. Qizim sizni kasal deb ko'rgani kelgan edim. İcazat var mı kirishga dediler. Fatima onamız az gene kütüb biring otajon dediler. Yana bir muddat kütdiler. Endi üçüncü marta taqqillatgandan keyin icazat bo'lmasa qaytib ketishlari kerak. Üçüncü marta taqqillatdılar. Yana kimde yana avaz eshitildi. Men otangizman dediler. Men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem xatamen nebiyman. Kirishga ijozat berasiz mi? Ya qaytib ketayimi dediler. İçkeriden hiç qanday gap so'z bo'lmadi da Fatima onamizni o'xtin-o'xtin yig'laganlari eshitildi. Hayratlangan Rasulullah, qizim nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz dediler. Otajon, ey Rasulim, sizni kutkizib qo'ydim, uzr so'rayman. Üstümde kiygani libosim boru. Başımda narsa tapa olmasdan yig'layapman dedi. Sizi kirgiza olmayapman. Rasulullohning qizini yashash sharoitini bir ko'ring-a azizlar. Tasavvur qiling-a, butun dunyoni nurga to'ldirgan zotning qizlari uyda o'tirib, ustilariga libos topib, boshiga ro'mol topa olmayapti-ya. Rasulimiz, "Mayli qizim, ruxsat bering, men kiray dedi. Otangizman dedilar. Ruxsat berdilar. Qizlari o'ranib yotibdilar. Ranglari sarg'ayib qopti. Boshlarini silab, "Ko'zimning qorasi qizim, kasal bo'ldingiz mi? Ranglaringiz zafaron dedilar. Otajonim, qiblagohim, ey Rasulim sallallohu alayhi vasallam, siz meni Hazreti Ali'ga turmushga berganingizda Ali nimani olib kelsa yeng, olib kelmasa sabr qiling degan edingiz. Sabr qilib keldim, lekin bugun men yolg'onchi ona bo'lib qolishligidan qo'rqib sizni chaqirdim, ey zoti va barakot. Nabiralaringiz qorni ochlikdan juda yig'lashga o'tdilar, chunki bir hafta bo'ldi non yo'q uyimizda dedi. Yemiş yok. Ular yig'layotdilar. Hozir bobangiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga odam yuboraman, bizga ovqat olib keladilar deyodim. Ular xursand bo'lib uxlab qoldilar dedi. Qarasalar nabiralari bir-birlarini quchoqlab shiringina bo'lib uxlab yotardilar. Rasulimizning muborak ko'zlariga yosh keldi. Ey qizim, jonon qizim, ko'zimning qorasi qizim. Bir hafta bo'ldi non yemaganingizga. Ha shunday otajon. Mana bizga 15 kun bo'ldi nonni ta'mini esdan chiqarganimizga dedilar. Shukr dedilar. Zot butun dunyoni berishlikka loyiq bo'lgan zotni oilasini ko'ring. Nega endi biz noshukr bo'lishligimiz kerak azizlar? Dasturxonimizga bir qaraylik-da, yashash sharoitimizga bir qaraylik-da, Rasulimizning qizlarini uylariga mehmon bo'laylik-da, xulosa chiqaraylik. Dod deb yig'lab bi Allohga shukr keltiraylik. Robbim nonni ta'mini esdan chiqaradigan holatga kelmadik. Isrof qiladigan holatga keldik. Bir Rasulullohning qizlari boshiga ro'mol topa olmayotgan bir paytda boy badavlat ayollarimiz har kuni har xil liboslarni olib bu yoqmay qoldi deb tashlab yuborayotgan zaifalarimiz uyalsinlar. Eri har mavsumga modasiga muvofiq kiyim olib bermaganligi uchun erini tanqid qilayotgan ayollar yig'lasinlar. Uyiga borib otasiga, "Otajon, kuyovingiz meni boqa olmayapti, puli yo'q, noni yo'q" degan ayol boshini devorga urib yig'lasinki, Fatima qizlari shunda ham Rasulullohga shikoyat qilmadi, balki yolg'onchi bo'lib qolishlikdan qo'rqdi.
Bu qanday razolat ki azizler, bu qanday qabohat ki ne'matni e'tirof qilishlikdan uzoqlashgan banda bo'lsak. Robbim, bizlarni ne'matingni shukr qiluvchi bandalardan qilgin deb so'raylik.